Ular yana Evet. Turing, ayting. No bankda no maslahat, no o'tkazyapsiz, ayting. Ben az önce söyledim. Ben az önce kredi, avtokredit bor dedingiz, avtokredit so'rab turgan edim. Ha, havojaksiz. Havo dedim. Aha, firmangiz Foizi bormi? so'rab turibman. Bular 26. Oborot Ustiga qaraman. Ustiga qarang. Necha foizdan yana? 26,5 dan 5 yil. U faqat yuridik berasan yo jismoniy ham berasan? Yo'q, yuridik beraman. Faqat yuridik berasan. Maxsus texnikada. Bo'ladi, yaxshi, beramiz. Xohlasangiz yuridik, agar uni yengil avtomobilni olaman desangiz, jismoniy shaxslar ham. Hozir yana har xil mashinalarimiz bor. Xohlasangiz trekker, xohlasangiz Havolam yengil mashina, yengil. Ha, yengil mashina. Грузовой. Havo Jip bosib. Havo jip bosib. Ya'ni havolam jip. Havo degan jip chiqqan shundanmi? Havo o'zi jismoniy chiqib turibdi-ku. Ha, beradi jismoniy. Shunga jismoniy bermaymi jip? Beradi. Bu necha foizdan, 26mi? 23. Jismoniyki 27 foizdan. 27 foiz. Ha, 4 yil bo'ladi. 4 yilda 27 foizdan. O'zingiz olasiz? Havo o'zim olaman. Bu pasportingizni bersangiz, Oldindan Kia, Tamam, ben gelaman. Kia ya Tez kredit mijozsizmi? Shunaqa. Bo'ldi, masala yo'q, to'g'rilab beramiz. Bo'ldi. Hozirgi gapga mahalla krediti bo'yicha gap o'tiribdi ekan. Mahalla qaysi mahallada? Do'stlikda. Do'stlikdan, tushuntirib ber tartiblarini. 3 yil muddatda beriladi. Maksimal summasi 60 milliongacha o'zini o'zi band etgan fuqarolar kafillik asosida beriladi. Jismoniy shaxs yoki sug'urta kafillik bilan beramiz. Xotin qizlar uchun 24%dan 3 yil, erkak odam uchun 25%dan 3 yil muddatda beriladi. Agarda loyiha jarayonimiz o'rganiladi, monitoring bilan biznes rejasi beriladi, o'zini o'zi band etgan ma'lumotnomasi beriladi. Biznes reja bilan monitoringni o'zlarimiz qarashib yordamlashamiz. Nima qilasiz shundan kosmetolog? Faoliyat tizimimizga qarab o'zingiz band qilasiz. O'sha band etilgan bizada. Bo'yicha beriladi. Yana avtokredit olacak. Yengil mashina jismoniy shaxslar. Yengil mashina jismoniy shaxslar bo'ladigan bo'lsa, bizada avtokreditlarning 3 xil turi bor. Avtomobilni sotib oladigan markasiga qarab beriladi. Mashina sotib olsangiz, Gentra sotib oladigan bo'lsangiz, hozir birlamchi ipoteka kreditimiz mavjud. 3 yil muddatda 24%dan, 5 yil muddatda 28%dan beradi. Agar doimiy daromadga ega bo'lsangiz 25% boshlang'ich badal to'lanadi. Doimiy daromadga ega bo'lmasangiz 40% boshlang'ich badal to'lasangiz, o'zini o'zi band etgan fuqaro beramiz. Agar boshqa transport avtomobil bo'lsa, ular ham o'zini yarasha avtokredit produktlari mavjud. Foiz to'lov yilni o'zi tanlayman. Yilini 3 yildan 5 yilgacha bo'lsa, foiz muddatine qarab foiz o'zgaradi. Boshlang'ich badali ishlaydigan odamlar uchun 25%, doimiy daromadi bo'lmagan odamlarga 40%dan boshlang'ich to'lanadi. Shuni tartibda beriladi.